alaykum aziz birodarlar, kuninglar xayrli va barakatli qilsin. Shuyang, ya'ni Chang'anni bir filial, Shuyang filialidan Neo A07 elektromobili. Mana ko'rsatib o'taman sizlarga. Tashqi ko'rinishi, diskalari mana. 245 ga 45 19 talik. Orqa ko'rinishi. ...360 kamerasi bor. Bu mashina 710 yuradi. Salonga ulangan. Elektroprivod. Xo'p. Asosiylarini aytib o'taman. 360 disklari, head-up display, hozir men ko'rsataman. Qarang. Oldi ko'rinishda faralar antiqa qilingan. 710 yuradi deyilgan CTL bo'yicha. Boring ana qishki nimasi bo'yicha pechka bilan 500 yurib bersang, 160 kW bu 217 ot kuchiga ega. 80 kWli batareyasi bor. Endi ichki salonini ko'ramiz. Bekiladi. Ochiladi. Oynalari. Shunaqa ramkasi yo'q. Bismillah. O'tiramiz. Ulangan dizayn yog'och holatini chiroyli ko'rinishda qilingan. Ko'rinishi, ichki salon, tepa elektroxromoviy oyna, tusini o'zgartiruvchi. Orqa taraf o'ta keng, bemalol. Salonga ulangan bagaji. Agar tepasini olib qo'ysa, bu sidinadan tushirsa 80 ga 90 atrofida gabarit bor. Demak, kattaroq narsa sig'ishi mumkin. Xo'p, endi buni vojdeniyasini ko'rsatam, 360 ko'rsatadi. Head-up display bor. Mana ko'rinib turibdigan bo'lsa, mana shu head-up displayda monitorda ko'rinishini ko'rsatib turibdi. Mana hozir mana parkovkada turibdi. Mana neytral 150 deyapti. Ko'rayotgan bo'lsangiz raqamlarni. Xo'p, mana parkovkaga yana qo'yib qo'yamiz. Ko'rinyapti. Xo'p, 360 bu yerda cruise control boshqasi, multimedia telefon, bu yerda dvornik, fara, erendes bu tomonda, parkovka. Hop, uyga qaytamiz. Nastroyka. Ekran bor, ruscha rusifikatsiya qilingan, mana tayyor ko'rasizlar. Ovozli Bluetooth bor, Wi-Fi bor, голосовой память bor. Hop, endi mashinani o'zini ko'ramiz, bistriga o'tamiz. Bokovoy oyna, avto, oyna, eshik, bagaj bular ochiladi. Konditsioner, pechka hamma bor. Vojdeniyaga keladigan bo'lsak, Eco Comfort Sport obechnisi bor. Ularni ochib qo'yilgan. Mana umniy vojdeniya, intellektualnisi bor. Intellektualniy aqlli nimasi? Mashinani aqlli smartda. Yo'lda biror narsa chiqsa предупреждение degani ovoz orqali sizga ogohlantirish beradi. Tormoz yo'llarda aytib turgan holati, znak ular bor. Energiya 25-8% qolgan batareyani aytyapti. 90% bo'ladi, 32 amper. Bu ikki xil uslubda o'zgartirish mumkin. CTS LTC bo'yicha ko'proq yuradi. Mana head-upda ko'rinyaptimi yo'qmi? Mana bu yerda 183 ko'rinyapti. VLTS mana haqiqiyrog'i, mana 149 ko'rinishda deydi. Xo'p, endi yana davom etamiz. Qayerga yetdik? Освещение, massajlari ham bor ekan bu mashinani. Hop, bu tomonni ochamiz. Удобный сиденье bor. Mana bu podogrev сиденье. Hop, isitish, sovutish sistemalari bor ikki tarafda. Massaj bunda ham bor. Mana bu tomondagi haydovchiga va passajir tomonidagi haydovchining yonidagi odamga. Xullas, birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi 5 xil uslubda massaj 15 minutlik, 30 minutlik bo'ladi. Massajni qo'ysangiz, bosasiz, boshlaydi mana massaj. Hop. Bunda elektroregulirovkasi bor. Bunda ham bor elektroregulirovka. Mana bu yerdan bosib ochamiz eshikni.
Avaringni ochish mana bu yerda. Hop, mana bu tepaga, pastga, oldiga, orqaga va yonbosh o'qlar. Bu ortopedический bo'lishchasi, tepa past. Bu funksiya bor. Hop. Demak, tushunarli. Haydovchiga qulaylik juda ko'p. Mana massaj boshlandi. 4 xil, 5 xil uslubda massaj olishingiz mumkin. Podogrev. Isitish, sovutish sistemasi bor. Rul chiqish tushishi. Hozir buni ham ko'ramiz. Chiqish tushishi bor. Bunisi ham bor. Demak, 4 tarafga bor. Hammasi joyida. Demak, ko'rib turibsizlar. Bunda xotira, zaryadchik ular bor. Hammasi joyida. Bardachuk. Ko'ryapsizlar. Hammasi joyida.